Surxondaryoda Abu ukamga shartni jinnisi. Mana shu 5 ta yong'oqni qo'llari bilan mushtim urib sindirishlari kerak. Toming ketib qoldimi? Kecha piyoz yedirding. Endi qo'lim og'riydi-ku bu. Bajarmaysizmi? Bittasini uring. Bajarmaysizmi? Bittasini uring. 5 ta. Bo'pti, qo'y. Давай. Mana shu suvi singuncha uradilar. Abdurahmon Mufid. Fight, okay. Xohlasangiz yutqizdim deng. O'ng qo'ldirib ko'ring. Oy! Sindi, sindi, sindi. Lekin sindi, aka. Ay! Uchta bor hali. Birinchisi qatingizga deydi, okey. Payiga teydimi? Hozir boru, shunaqa удар uryapman, bilasanmi nima? Baba chaqtirasan-da. Da. Undan ko'ra og'rib qo'ya qolsin, ha? Xohlasangiz peshanada bitta. Ya. Bitta peshana deb bo'ldi, shu bilan tugatamiz. Давай. Qilib ko'ringmi rostdan? Qilolmasamchi? Qilolmasangiz qo'lda uchtani chaqasiz keyin. Qaytmayman. Bu aniq Xitoy yong'oq emas, hamma videoda qiladi-yu, anu yumshoq, shunaqa emas bu. Ketdi. Mani boshim og'rib ketdi. Voy, voy, xudo haqqi boshim aylanib ketdi boru. Kechiring, buga rahmim kelyapti, kechiring. Nima bu? Ha, qo'ldami? Boshda bo'lmadimi? Yeah. Dakansami? Xohlasangiz mana shu yutqizdim deng. Dakansa. Ay! Ya, sindi, sindi. Yo'q. Ya, sindi. Nima mana shunaqa shart berasan, ha? Yo'q, e. Noto'g'ri tushdimi? Bu xonada ham, aka. Yerni uribsiz-da, aka. Ha, mana bu ishlamayapti. Men yong'oqni uring dedim lekin, o'zlari yer urdilar. Men banchuga sakradim-ku. Men erkak kishiman-ku, tugatib qo'yaman. Ay! Bo'ldi, bajardingiz, bajardingiz. Men buni joniga qasd qilmayapman-da. Dakansa. U menga narsalar yedirib yuboryapti. Qo'limda shikast bo'ladigan narsalar qilyapti nomard. Shart жесткий bo'ldi. Ну, menga bergan shartlar undan ham жесткий edi, to'g'rimi? O'zinglar yozib qoldiringlar, menimcha R qildim deb o'ylayman. Ifloslik qilmadim. Qo'l qonayapti-ku, qo'l qonayapti-ku. Mani qalbim qonagan, aka, balchuda.